everyone. My name is Joanne Cram, and I'm from the United States Embassy. I'm very pleased to be your visiting teacher again today. So, let's begin our lesson. We are in your textbooks on Lesson 3, using the example of Estover Community College. So today, we're going to practice some new vocabulary language. We're going to write about the aims of schools, and we're going to practice reading for the main idea. All right? So, the first thing we're going to do is turn to your books to Activity 1A on page 30. I want you to read the text, guess the meaning of the bold words, and if necessary, look in your word list, but we'll go over these words. All right. Let's read the text together, okay? Estover Community College is in Plymouth in the southwest of England. It is an exciting center for learning. It offers high-quality education to pupils from 11 to 18 years old. The college's aims for pupils are that they should, so I want to pause here and let's talk about our bolded word, aims. Do you know what it means, aims? Aims is a similar word for the word goals. Aims are things that we are trying to achieve, trying to accomplish, or the goals that we're trying to reach. So in our reading, we're going to talk about the aims of this college. What is the school trying to do? What is their goal? What do they want to achieve? The college's aims for pupils are that they should. So this college has 8 different aims or goals of what they're trying to achieve. So let's read them together, and then we will learn some additional vocabulary words from this reading exercise. The college aims for the students to develop into lively pupils who can ask questions and argue logically, to think and act creatively and with imagination, gain knowledge, skills, and understanding of the fast-changing world, and be able to solve problems independently. Develop an understanding of the past, which will help them to live successfully in the present and to plan intelligently for the future. Grow in confidence and independence and experience the value of cooperation. Understand the feelings of others, respect their values, and respect their own attitudes, values, and beliefs. Be proud of their achievements and take pleasure in the achievements of others. And participate in the wider community. So these 8 aims is what the school is trying to achieve with their pupils. Let's look at some of the vocabulary words which are bolded, okay? The first one, number 1, I bolded the word lively. Maybe you don't know this word, lively. So lively means that the pupils are active. They are participating. They are lively. They don't only sit and be quiet. They want to engage. They ask questions. They think deeply. They are lively. Number 2, creatively. Creatively. Creatively means when you are not boring, when you want to do something more interesting. So creative is when you are an artist and you draw something beautiful, or when you want to advertise something, you want to sell your car. You could just write in the newspaper, I have one car, it is red. Or you could post a beautiful photo of your car and be more creative about your advertisement. So creative means to think something more interesting. Next one, gain skills. Gain knowledge and skills. So gain means to take, you get something. So if you go to school, you gain skills. You gain the things that you need to succeed in the future. Those are skills. Number 4, intelligently. Intelligently. It means intelligently is a similar like smart or wise is the same as intelligent. So intelligently
is you're doing something smartly. You're thinking a bit more about it. Number 5, value. Value is the worth of something. What is the value? What is the worth? Number 6, beliefs. I think you know. Beliefs are the values that you feel and you think about. Number 7, achievements. These are the things that you succeed in. Your goals, you reach your goals, and you have achievements. So let's look a little bit closer at these words, some of the words we've used. So we've used the word aim. We talked about the school's aims. As I mentioned, aim can also mean some similar words can mean the same thing. A goal, a purpose, or an objective. So aim is a noun that we've been using it for. The school's aims. It's a thing, it's a noun. Aim can also be a verb. I aim to graduate from school. It is your goal, it is your aim, but you can use it as a verb, as an action. I am aiming, or it is my, I aim to finish school is the verb. It is my aim is the noun. We have a popular phrase in English, aim high. So when you're trying to achieve something, you want to meet your goal. If your goal is here, you want to aim here. You don't want to aim here. You need to aim high. So when you set your goals, go for the high goals, not just some simple goal. Aim high. Achievement was another one of our words. Some other similar words to achievement is accomplishment or success. It's the same meaning as achievement. And the verb for this is to achieve. I achieve my goals. I achieve my aims. Or I have an achievement. Okay? The next one, intelligently, as I mentioned. The adjective of the word is intelligent. And similar words are smart and wise. And the noun for this type is intelligence. Intelligence. So it means to have a lot of knowledge, to be very smart. Einstein was very intelligent. He thought intelligently about what he wanted to accomplish. President Mirziyoyev thinks intelligently about the future of the nation. Intelligently. All right, so we read about Estover Community College's aims. So as you read them, answer these questions to yourself. Does your school have aims for pupils? What are they? And if your school does not have, what aims can you suggest? If your school does not, what aims can you suggest? So think about it for a couple of minutes. When you go to school, what do you think your school wants you to achieve? What is their aim? What aims does your school have? For 1 or 2 minutes, think about that. Some possible suggestions. Maybe your school wants you to develop critical thinking skills with a spirit of curiosity. So your school wants you to be able to think about things more deeply, but also be curious. Curiosity, it means, the spirit of curiosity means you don't just receive information and say, okay. You receive that information and you want to say, well, why? Or what more can I learn about that? Oh, really? I'm going to read some more about that later. That's being curious. You want to know more. All right? Maybe your school wants you to become highly motivated, lifelong learners. Yes, I think every school wants this of their students. We want you to continue to learn even when you finish school, all through your life. Lifelong learners. Another possibility, be flexible, adaptable, and open to the opportunities and responsibilities of modern life. That's a good one. Last one, gain self-confidence while also showing respect and compassion towards others. So your school wants you to develop into strong and confident young people, but still be respectful and compassionate toward your colleagues. All right? These are some aims that your school might have for you.
All right? You can also create your own personal goals or aims. So when you go to school, what motivates you? When you get out of bed and you've got to get to your school, why do you want to go there? What are your goals? What are your aims? Maybe these are some possibilities. You want to gain job skills. You want to learn to solve problems. You want to make lifelong friends. You want to prepare for university admission. Or you want to build confidence and independence. These are all things you can gain from school. I want to point out a little bit of structure to this slide here, the way I've organized this. As you can see, each of these aims starts with a verb, and it starts with the imperative form of the verb. So just as a little bit of grammar and writing skills, I want you to pay attention if you're going to make some kind of list like this. If we make a numbered list or a bullet list, it's always best to start the sentence with the same type of word. So I use the imperative verb for each beginning of the sentence. So if we changed this one and said making lifelong friends, it wouldn't match the other words in my list. So if you're going to write a list about your goals or your aims or any kind of list, try to make sure you're having a proper structure as you put your list there. Okay? Just a little tip as you in your writing style. All right, now we're going to move on to an activity. I want you to open your books to page 30. We're going to read this part of the school brochure. You'll find some new words here. I want you to try to guess the meanings of these words. All right, are you ready? Page 31. All right, so what this is describing in this school brochure is the kinds of classes that they offer there. So these are the subjects that they're offering at this community college. Okay, let's read them together, all right? And maybe there are some words that you don't know yet, but we'll try to learn them together, all right? So for years 7, 8, and 9, for students age 11 to 14, these are the subjects that they offer: English and drama, mathematics, science, including biology, chemistry, physics, art, design and technology, humanities, including geography, history, religious education, information and communication technology, modern foreign languages, French or Spanish, music, personal and social education, physical education, and tutorial. So these are the types of classes you could take at this community college. Maybe there's a couple of words here that you don't know before. Maybe the word humanities. Humanities. Humanities is a subject that groups many different types of topics, usually to do with things related to history, geography, world studies, social studies, lifestyles, anthropology, religion. All of these type of things fit in humanities. And I think most of these other words you have probably seen before. Maybe design and technology. So design, it can mean things like literally like design, like computer design, interior design, things like this, but it can be also other things that they're combining design and technology together. All right, let's read some more subjects that this school offers. Different subjects for years 10 and 11 for students 14 to 16. English, including language, literature, and media studies. Mathematics, double science, a modern foreign language, such as French or Spanish, personal and social education, physical education, and religious education. So all of these words are dealing with subjects that the school offers. Okay? All right, so now it's time for your self-study. Turn to page 37 in your books. And what you're going to do is use the example of the aims or the goals that you read about from this community college and use some of those vocabulary words and thoughts to write your school's aims and write the subject which will help fulfill these aims.
So we talked about all of these things that your school wants you to achieve and that you want to achieve while you are in school. So think about what types of classes and what types of subjects will help you meet these goals, okay? So for example, our school's aim is for us to know our history and famous people. History and literature will help to fulfill this aim. So your school wants you to know who are the historical and famous people in your country. So your class about history and literature, it's going to help you learn this. So you will write a list of your school's aims. Try to follow the format that I taught you. Use the same type of word to start each part of your list. And then write which type of subjects will help you learn these things that your school wants you to learn, okay? All right, so when you're thinking about your goals and your dreams and your aims, remember, you can't achieve your goals until you decide what they are. So dream big, set your goals, and start working towards those goals, okay? Good luck. So thanks for listening, and I'll see you next time. Bye-bye. Qanday ma'lumotingiz bo'lishidan qat'iy nazar, balki kasb asoslarini o'rganayotgandirsiz yoki biznesda muvaffaqiyatli tajriba orttirgandirsiz. Bularning ahamiyati yo'q. Dasturchi bo'lish uchun hech qachon kech emas. Chunki texnologiyalar sizga o'z potensialingizni amalga oshirish va biznesni rivojlantirish uchun cheksiz imkoniyat beradi. Endi sizda dasturlashni mutlaqo bepul o'rganib, O'zbekistonning 1 million dasturchilaridan biri bo'lishga va dasturlashni mamlakatimiz g'ururiga aylantirishga noyob imkoniyatingiz bor. 1 million o'zbek dasturchilari kelajak kasbini egallang. Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Mana sizlar bilan yana adabiyot darslari orqali g'oyibona ko'rishib turibmiz. Aziz o'quvchilar, biz sizlar bilan o'tgan darsda Imom al-Buxoriyning hayoti bilan tanishgan edik. Bugun esa Hazratning asarlari bilan tanishib chiqamiz. Demak, bugungi mavzumiz al-Buxoriy asarlari. Keling, darsimizni boshlashdan oldin o'tgan darsda mustaqil bajarishingiz uchun topshirilgan topshiriqni tekshirib olamiz. Al-Buxoriy ismlariga nega imom atamasini qo'shib ishlatamiz? Xo'sh, esingizda bo'lsa, imom atamasi haqida to'xtalib o'tgan edik. Imom bu namozxonlarning eng oldinda o'rinda turuvchi shaxs hisoblanadi. Demak, Al-Buxoriy ham muhaddislarning oldingi qatorlarida turadiganlardan edi. Ya'ni birinchi bo'lib muhaddislikni boshlab bergan olimlarimizdan edilar. Shuning uchun ham din olamida Hazratning ismlariga imom atamasi qo'shib ishlatilar ekan. Keyingi savolimiz, muhaddislar kimlar? Muhaddislar arabcha so'zdan olingan bo'lib, hadis yig'uvchi degan ma'noni bildirar ekan. Shu o'rinda hadis haqida ham bir oz to'xtalib o'tmoqchiman. Demak, Qur'oni Karimdan keyin turadigan payg'ambarimizning so'zlari, sahobalar orqali bizga yetib kelgan mana shu so'zlar hadislar deyilar ekan. Va bu hadislarni ikki xil tartibda o'rganarmiz. Boshi sanad deyiladi, undan keyin matn keladi. Ya'ni ushbu hadisni rivoyat qilguvchi insonning ismi kelgan o'rni sanad deb nomlansa, matn esa mana shu hadisning o'zi hisoblanar ekan. Demak, Buxoriy ham muhaddis olimlarimizdan, ya'ni din olamida payg'ambarimizning hikmatli so'zlarini, Qur'ondan keyingi o'rinda turuvchi so'zlarini yiqqan olimlarimizdan edilar. Sahih va nosahih so'zlarining ma'nosi nima? Demak, sahih so'zi ham arabchadan olingan bo'lib, ishonchli, ishonarli degan ma'nolarni bildirar ekan. Nosahih esa aynan shu so'zning teskarisi, ya'ni ishonchsiz degan ma'noni bildirar ekan. Xo'sh, ishonchli, ya'ni sahih va nosahih hadislar deganda nimani tushunamiz? Payg'ambarimizning atroflarida bo'lgan xos kishilarning og'zidan aniq eshitilgan va isboti bilan keltirilgan hadislar sahih hadislar deb nomlanadi. Lekin aytuvchisi noma'lum bo'lgan hadislar esa nosahih deb nomlanadi. O'sha davrlarda ko'pgina arab qabilasidagilar
payg'ambarimizning orqasidan turli xurofotlarni tarqatish uchun ham nosahih hadislarni tarqatib yuborishdi. Mana shularni haqiqiysidan ajratish uchun ham bizlarga muhaddislarning yordami kerak bo'lar ekan. Keyingi savolimiz, Imom al-Buxoriyning eng mashhur asarlari qaysi? Demak, bu asar Al-Jami as-Sahih, ya'ni sahih hadislar yoki Sahih-i Buxoriy ham deb nomlanar ekan. Aziz o'quvchi, keling endi sizlar bilan shu bugungacha o'rgangan hadislarimizni quyidagi rebus metodi orqali bir-bir esga olamiz. Birinchi rasmimizga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ona va o'g'il va tepasiga 3 raqami yozilgan. Bu rasmdan qaysi hadisni eslashimiz mumkin? Albatta bu payg'ambarimizdan sahobalar so'ragan vaqtida yaxshilikni avval kimga qilayin deganlarida payg'ambarimiz 3 bora onangga, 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 undan keyin otangga va yaqin qarindoshlaringga qilasiz degan hadislari berkitilgan edi. Demak, bu hadisning nomi onani rozi qilish haqida ekan. Ikkinchi rasmimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda onasini hajga ko'tarib borgan o'g'ilning suratini ko'ramiz. Demak, bu hadis bizga ota-onaning haqqi haqida ekanligini ko'rsatib turibdi. Keyingi rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda bemor keltirilgan. Bemorlikning kafforati haqida. Demak, bizning boshimizga tushgan har bir kasallikda, har bir dardda bir hikmat bor ekan. Ya'ni gunohlarimizning kafforati mujassam ekan. Keyingi rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda mast qiluvchi ichimlik haqida so'z boryapti. Ya'ni rasmda keltirilgan ko'zadagi xamir, ya'ni mast qiluvchi har qanday ichimlik Qur'onda ham 3 marotaba keltirilgan. Payg'ambarimizning hadislarida ham aytilganidek, bu haromdir. Va nihoyat so'nggi rasmimizda esa qo'shnichilikning ahamiyati haqida so'z borgan hadis berkitilgan edi. Keling endi hadislarimizni to'xtagan joyimizdan davom ettirsak. Endigi hadisimiz yaxshilikka yaxshilik qilish haqida deb nomlanadi. Jobir ibn Abdulloh raziyallohu anhu aytdilar: Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim moddiy jihatdan birovga yaxshilik qilsa, unga ham yaxshilik qaytarsin. Yaxshilik qilishga qurbi kelmasa, u kishini g'oyibona maqtasin. Tushungan bo'lsangiz, demak biror kishi sizga yaxshilik qilsa, siz ham mana shu yaxshiligini albatta qaytaring. Mabodo qaytarishga qo'lingizdan kelmasa, siz uni g'oyibona duo qiling va maqtang deyiladi. E'tibor beringa, aynan yuziga yoki kishilar orasida maqtang deyilmadi. Sababi bunday insonlar maddoh deyiladi. Ya'ni birovlarga xushomad qilish haromdir. Lekin uning orqasidan duo qilish va yaxshiligini maqtash Alloh huzurida ham, payg'ambarimizning so'zlarida ham yaxshi amal ekanligi ko'rsatib o'tilgan. Keyingi hadisimiz esa yaxshi xulq samarasi deb nomlanadi. Abu Hurayra raziyallohu anhudan rivoyat qilindi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam islom jihatidan saviyasi balandlaringiz xayrli bo'lganidek, axloq jihatidan esa eng yaxshilaringiz xayrlidir dedilar. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, faqat yaxshilikning musulmon insonning boshqa dindagilarning ustidan qanchalik yaxshi bo'lsa, sizlarning oralaringizda yaxshilaringiz o'sha musulmonlarning ham yaxshisidir demoqchilar. Bir o'rinda Abu Hurayra shunday deydilar: men payg'ambarimizning shu hadislaridan keyin o'zimga ajoyib bir maktab oldim. Ya'ni odamlarning aybini yuziga aytsam, ularni buzib qo'yishdan qo'rqib, ayblarini qidiradigan emas, balki ayblarini tuzatadigan bo'ldim deydilar. Mana shu o'rinda bir rassom haqidagi rivoyat esimga tushdi. Qaysidir bir mamlakatda mashhur rassom bo'lgan ekan. U o'z shogirdini juda yaxshi rasm chizishga o'rgatibdi. Shogird ham o'z ishlarini xalqqa ko'rsatishni istabdi va chizgan suratlarini xalqning huzuriga olib chiqib, u yerga o'z fikringizni yozing, bu men uchun muhim degan xatni qoldiribdi. Kechki payt yosh rassom borib qarasa, o'zining rasmida hamma yog'i buzilgan, hamma yog'ida har xil so'zlar bilan kamchiliklar bitilgan ekan. Yosh rassom xafa bo'libdi va ustoziga maslahat solibdi.
Shunda ustoz aytibdiki, sen ko'nglingni cho'ktirmagin. Ertaga aynan shu rasmni chizib, uni aynan o'sha joyga olib borgin. Va bu gal odamlardan kamchiligingni emas, balki kamchiliklaringni tuzatib qo'yishlarini so'rab xat yozib qo'ygin debdi. Shogird ham xuddi shunday qilibdi. Lekin kechki payt borib qarasa, birorta odam kamchilikni tuzatish uchun mo'yqalamni qo'lga olmagan ekan. Dar haqiqat, birovning kamchiligini izlab topish oson, lekin uni tuzatib qo'yish mushkuldir. Keyingi hadisimiz sevgan inson haqida boradi. Anas ibn Malik raziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishi payg'ambarimizdan so'radilar, qiyomat qachon bo'ladi? Payg'ambarimiz hayratlandilar va u shaxsga qarata shunday dedilar: sen qiyomatga nimani tayyorlab qo'ygansan va nega bunchalik kutayapsan? Shunda sahoba dedilar: men qiyomat kuni uchun deyarli katta bir amal tayyorlaganim yo'q, faqat Alloh taoloni va uning rasulini sevaman dedilar. Shunda payg'ambarimiz aytdilar: har bir kishi qiyomatda o'z sevgani bilan birga bo'lur. Va bu gapdan sahobamiz g'oyat sevindilar. E'tibor bergan bo'lsangiz aziz o'quvchim, sahobalarimiz payg'ambarimizni juda qattiq sevganlar, Allohni sevganlar va narigi dunyoda ularning jamolini ko'rmoqlikni va ular bilan birga bo'lmoqlikni orzu qilganlar. Xo'sh aziz o'quvchim, biz kimlarni sevayapmiz? Bugungi kunda turli futbol jamoalari-yu, har xil g'arb mamlakatlaridan kirib kelgan yulduzlarga o'zimizcha oshiqmiz. Nahotki biz qo'rqmasak, bir kuni o'z ota-onamiz, payg'ambarimiz bilan emas, balki mana shu g'arbdan kelgan 5 begona nomusulmon insonlar bilan birga bo'lishimiz mumkin ekan. Keyingi hadisimiz masxara qilish haqida boradi. Hazrati Oysha raziyallohu anhu aytadilar: boshiga musibat tushgan odam bir to'da ayollarning oldidan o'tayotganida ayollar uning ustidan kulib masxara qildilar. Oqibatda ulardan ba'zilarining boshiga ham shunday musibat tushdi. Hadisning ma'nosiga tushungan bo'lsangiz, demak Oysha onamiz davrlaridayoq masxara qilish harom qilingan edi. Har bir inson Allohning bandasi va uni Alloh yaratgan. Shunday ekan, biz bu insonning ustidan kamchiliklaridan kulishimiz, masxara qilishimiz butunlay haromdir. Zero xuddi mana shu qilgan amalimiz o'zimizga qaytmog'i, farzandimiz ham kimlargadir masxara bo'lmog'i mumkin. Keyingi hadisimiz hayo haqida deb nomlanadi. Anas ibn Malik raziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayo qayerda bo'lmasin kishini bezaydi, chirkin, uyatsiz so'z kishini jirkanch ko'rsatadi dedilar. E'tibor bergan bo'lsangiz, payg'ambarimizdan rivoyat qilinayotgan hadisda insonning tashqi go'zalligi emas, balki uning haqiqiy go'zalligi hayosidadir. Agar inson har qancha chiroyli bo'lsa-da, lekin og'zidan jirkanchli so'zlar chiqib tursa, o'zi atrofdagilardan va Allohdan uyalmasa, unday jirkanchli insonni go'zal deb, hayoli deb bo'lmas ekan. Keyingi hadisimiz araz deb nomlanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: bir-biringiz bilan achchiqlashmang, hasad qilmang, teskari qarab ketmang. Ey Alloh taoloning bandalari, hech bir musulmon kishi o'z birodaridan 3 kechadan ortiq arazlab yurishi joiz emasdir. Keyingi hadisimiz to'g'rilik haqida deb nomlanadi. Uqoba ibn Somit rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: siz menga 6 narsaga kafolat bering, men ham sizga jannat kafolatini berayin. Rost so'zlang, va'dangizni bajaring, omonatga rioya qiling, nomusingizni saqlang, haromga nazar qilishdan tiyiling va qo'lingizni haromdan torting. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, payg'ambarimiz o'z sahobalariga shunday dedilar: barchangiz mana shu 6 xususiyatdan, salbiy ofatlardan o'zingizni asrasangiz, men ham sizlarga jannatni kafolatini beraman.
Ana bu o'rinda Firdavs so'zi nomlangan. Bu jannatdagi bir bog'ning nomi hisoblanadi. Keling endi turli hadislardan namunalarimizni davom ettiramiz. Allohim, infoq qiluvchiga o'rnini qoplaydigan narsa ato et. Demak, bu payg'ambarimizning so'zlari. Infoq qiluvchi shu o'rinda nafaqa beruvchi inson hisoblanadi. U o'z oilasiga yoki begonalarga bo'lsin, nafaqa, ya'ni pul berib tursa, uning mana shu davlatini o'rnini qoplaydigan darajada yana davlat ato etgin deya ikki farishta har doim duo qilib turar ekan. Biz Alloh islom dini bilan aziz qilgan qavmmiz. Demak, bu hadisda shunday deyiladiki, bizga boshqa buyuklikning keragi yo'q. Chunki Alloh bizni musulmon qilib, islom dinini berib qo'ydi. Mana shuning o'zi yer yuzida bizni aziz qiladi. Boshqa narsalarga intilishimiz, aziz bo'lishimizni esa aslo hojati yo'q. Keyingi hadislarda kim menga yolg'on to'qisa, albatta jahannamga kiradi degan so'zlar keltiriladi. Demak, yolg'on so'zlovchi inson har doim jahannam bilan qo'rqitiladi. Demak, yolg'onning o'zi oxiri doim voy. Shunday ekan, yolg'ondan hazar qilmoqimiz lozim. Kim o'zining aybiga qarasa, boshqalarning aybi bilan ishi bo'lmay qoladi. Demak, inson shunchalik o'zini ayblarini xuddi ko'zguda ko'rganday ko'rib yursa, o'zining kamchiliklarini qidirib topsa, birovlarning kamchiligini izlashga aslo vaqti qolmaydi. Kim Alloh bergan rizqqa rozi bo'lsa, Alloh undan rozi bo'lgay. Kim xiyonat qilichini yalang'ochlasa, o'zi mana shu qilich bilan o'ldirilgay. Kim birodariga chuqur qazisa, o'zi ham shak shubhasiz mana shu chuqurga yiqilgay. Bu hadislardan namunalar edi. Kim o'zining toyganini unutsa, birovlarning toyganidan kuladi. Demak, o'zingizdan pastda turgan intiluvchilarning ustidan hech qachon kulguchi bo'lmang. Zero siz ham qachondir uning o'rnida bo'lgansiz. Kim odamlarga kekkaysa, xor bo'ladi. Keling endi aziz o'quvchilar, ilm haqida sizlar bilan suhbatlashamiz. Al-Jomi as-Sahih asarining 1-kitobida dastlabki bob iymon haqida bo'lsa, uning 2-bobi ilm haqida. Bu dinimizda iymondan keyingi mavqi ilmga tegishli ekanligiga ishora qiladi. Yana bir hadisda Chinga borib bo'lsa ham ilmni o'rganing degan fikrlar bor. Bu yerda Chin aynan Xitoy mamlakati emas, balki ramziy ma'noda qancha uzoq bo'lmasin, ilmni har doim borib o'rganing degan so'zlarni o'qishimiz mumkin ekan. Alloh taolo sizlarning orangizdagi iymon keltirganlarni va ilmi yuksaltirilganlarni bu dunyoda martabasini ulug' qilg'aydir. Oxiratda jannatga kirmoqlikni nasib etgusidir. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, ilmli insonlar har ikki dunyoda Allohning izzat ikromida bo'lar ekan. Keyingi hadislarimizda qiz tarbiyasi haqida suhbatlashamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimning 3 ta qizi bo'lsa, ularga odob bersa, mehrli bo'lsa va kafolatini olgan bo'lsa, unga jannat vojib bo'ladi dedilar. E'tibor bergan bo'lsangiz, payg'ambarimizning aynan payg'ambarliklari e'lon qilingan mahalida o'sha yerdagi arab qabilalarida qiz boladan hazar qilishar edi. Hattoki qavmlaridagi erkaklar o'z qizlarini tug'ilishi bilan oborib tiriklayin ko'mib kelishardi. Mana shunday bir ahvolda payg'ambarimiz qizning ota-onasiga jannat vojib ekanligini aytib o'tadilar. Agar buning ham bir sharti borligini keltiradilar. Odob bersa, mehrli bo'lsa va kafolatini olgan bo'lsa. Demak, qiz bolani faqat dunyoga keltirib, uni birovga uzatib yuborish emas, balki unga chiroyli tarbiya berish. Kelajak avlodni tarbiya qilishni ham qiz bolaga o'rgatish ota-onaning burchi ekan. Aziz o'quvchim, keling endi daftaringizni olib, mustaqil bajarishingiz uchun topshiriladigan topshiriqni daftaringizga yozib, chizib olsangiz.
Bugungi sizlarga beriladigan topshirig'imiz quyidagi krossvorddan iborat. Bu krossvordning savollari: Al-Buxoriy maqbarasi qayerda? Al-Buxoriy ismi, 6 yil yashagan joy. Demak, Buxoriy 6 yil qaysi joyda yashadi? At-Termiziy bilan uchrashgan yurt. Demak, Buxoriy Termiziy bilan qaysi yurtda uchrashdilar? Muhaddis olim, Buxoro amirining ismi, Buxoriyning akasining ismi va ustozi shayx ismini to'liq topib yozasiz. Aziz o'quvchim, bugungi darsimiz sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Tilimning chegaralari mening dunyoyimning chegaralaridir. Ludvig Wittgenstein. Zamonaviy dunyoda chet tillarini o'rganish talabi kun sayin ortib bormoqda. Hozirgi kunda keng tarqalgan chet tillaridan biri bu ingliz tilidir. Ammo savol tug'iladi: nega chet tilini o'rganishimiz kerak va kundalik hayotimizda qanday foydalanishimiz mumkin? Keling, shu masalani ko'rib chiqaylik. Dunyoga boshqa nazar bilan qarash. Gap shundaki, har bir tilda so'zlashuvchi xalqning tarixi va madaniyati namoyon bo'ladi. Til tarkibida shu tilda so'zlashuvchi xalqning fikrlash tarzi va dunyoqarashi aks etadi. Xorijiy tilni o'rganar ekansiz, siz bu tilga sho'ng'ib, dunyoni boshqa nuqtai nazardan anglash qobiliyatiga ega bo'lasiz. Xorijiy tillarni o'rganish muhimligini ingliz tili misolidagi ba'zi ma'lumotlar orqali taqdim etamiz. Biznesda ingliz tilining roli. Hozirgi globallashuv davrida xalqaro biznesni ingliz tilida yuritishda, shartnomalar tuzish, doimiy ishbilarmon yozishmalar olib borishda, qo'ng'iroqlarga javob berish, muzokaralar, taqdimotlar va boshqa professional faoliyatlarni amalga oshirish uchun kerak. Ta'lim olishda ingliz tilining roli. Dunyoning aksariyat davlatlarida ingliz tili allaqachon biznes tiliga aylanib bo'lib, unda qariyb 1 milliard 100 million kishi suhbatlashadi hamda 400 million kishi uchun bu ona tili hisoblanadi. Internetga kelsak, ma'lumotlarning 90% ingliz tilida saqlanadi. Bundan tashqari, dunyodagi barcha kitoblarning 28% ingliz tilida chop etiladi. Demak, ma'lumotlarning asosiy qismini ingliz tilini bilish orqali o'rganish mumkin. Texnologiyalarni o'rganishda ingliz tilining roli. Dunyoning eng ilg'or innovatsiyalari, yangiliklari, know-howlar birinchi ingliz tilida chop etilib, ommaga taqdim etiladi. Dunyoning ilmiy va texnik nashrlarning 50% ingliz tilida chop qilinib, dunyodagi ilm-fan va texnologiyalardan doimiy xabardor bo'lish uchun ingliz tilini bilish juda muhim. Musiqa va madaniyatni o'rganishda ingliz tilining roli. Sizga musiqa tinglash yoqadimi? Bugungi kundagi juda ko'p hit paradlarda chet el musiqasi o'rin olgan. Bu yaxshi ham, yomon ham emas, shunchaki fakt. Siz bundan o'zingizga maksimal darajada foydalanishingiz mumkin. Birinchidan, qo'shiq nima haqida kuylanayotganini, uning ma'nosiga e'tibor qaratib, shu bilan birga xonanda o'z ijodi bilan nima demoqchi bo'lganini tushunasiz. Film. Xorijiy tilni bilsangiz, xorijiy filmlarni asl nusxada tomosha qilishingiz mumkin. Sevimli aktyor va aktrisalarning tabiiy ovozini tinglab zavqlanasiz. Film va multfilmlardagi ba'zi hazillar, so'z o'yinlarining tushunishda muammo bo'lmaydi. Madaniyatlarning birlashuvi va globallashuv. Hozirgi kunda turli millatlarning madaniyati bizning milliy madaniyatimiz bilan uyg'unlashayotgan davrda ulkan axborotlar oqimidan hayotimizga salbiy yoki ijobiy ta'sir ko'rsatuvchi axborotlarni ajratib olishimiz kerak. Shuning uchun chet tilini bilish muhim. Fikrlash, ishbilarmonlik qobiliyati hamda hayotingizda muvaffaqiyatga erishishni xohlaysizmi? Muvaffaqiyat haqidagi eng yaxshi kitoblarni Napoleon Hill, Jay Abraham, Stephen Covey, Warren Buffett va boshqa kitoblarni asl tilda o'qib chiqsangiz, hayotda hamma narsa ham pulga taqalmasligiga ishonch hosil qilasiz. G'arb muvaffaqiyatining ortida chuqur ichki falsafa hamda dunyoni o'zgacha idrok qilish yotadi. Eng asosiysi, chet tilini o'zlashtirish chog'ida atrofingizda chet elliklarni uchrata boshlaysiz. Shuning uchun ular bilan to'g'ri muloqot qilishni o'rganish lozim. Chunki muloqot bizni insonlar bilan yaqinlashtiradi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun jahon tarixini darsini boshlashga tayyormisiz? Aziz o'quvchilar, o'tgan darsimizda sizlar bilan biz Amerika Qo'shma Shtatlarining ichki siyosat mavzusini o'qib chiqqan edik. Aziz bolajonlar, Amerika Qo'shma Shtatlari ichki siyosatini o'qib ulgurdingizmi? Siz bu mavzuni tushunib olgan bo'lsangiz, bugun sizlarning yangi mavzuni boshlaymiz.
ya'ni o'sha mavzuning davomi. Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosati. Tashqi siyosat deganda ko'z oldingizga nima kelishi mumkin? Albatta, bir davlatning boshqa bir davlat bilan aloqalari, bevosita tashqi hududlar bilan. Bugun sizlar bilan mana shu mavzuni o'tamiz. Marhamat, daftaringizni ochib, mavzuni yozgan bo'lsangiz, bugungi darsni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan dars o'tish jarayonida yangi atamalarga to'qnash kelamiz. Bu atamalar qanday ma'noni anglatishligini daftaringizga qayd qilib oling. Birinchi yangi atamamiz Davlat departamenti. Amerika Qo'shma Shtatlar Tashqi ishlar vazirligi. Ikkinchi atamamiz doktrina. Lotincha ta'limot, siyosiy rahbarlik tamoyili. Uchinchi yangi so'zimiz bu nota. Lotincha bir davlatning boshqa davlatga yozgan rasmiy murojaatnomasi. Aziz o'quvchilar, yozib ulgurdingizmi? Demak, mana shu yangi so'zlar bugun dars davomida sizlarga bir necha marta uchratishingiz mumkin. Amerika Qo'shma Shtatlarining harbiy qudrati AQSh harbiy qudratining namoyishi. Amerika Qo'shma Shtatlari G'arbiy Yevropa mamlakatlariga qaraganda mustamlakalar orttirish bo'yicha nisbatan orqaroqda qolayotgan edi. Buning asosiy sabablari nima? Amerika Qo'shma Shtatlarining hududi shunsiz ham bepoyon hudud edi. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi, Rossiya imperiyasi hududidan bevosita Alyaskani sotib olgan edi. Va mana shu Alyaskani o'zlashtirish bilan band bo'lgan Amerika Qo'shma Shtatlari yangi mustamlakalar o'zlashtirish uchun Yevropa mamlakatlaridan orqada qolayotgan edi. Ya'ni Yevropa mamlakatlari esingizda bo'lsa, 16-asrdayoq dastlabki mustamlakalarni egallab olgan edi. Eslaringizda bo'lsa, buyuk geografik kashfiyotlar natijasida bevosita Ispaniya konkista siyosatini yuritdi. Ya'ni Lotin Amerika mamlakatlarini bosib olgan edi. Yoki Buyuk Britaniya Hindiston, Misrni o'ziniki qilib olgan edi. Yoki Fransiya boshqa Afrika hududlarini, Jazoirni birin-ketinlik bilan mustamlaka qilib olgan edi. Lekin mana shu davrda Amerika Qo'shma Shtatlarining nazari birinchi o'rinda qaysi hududlarga qaratilgan edi? Lotin Amerika mamlakatlari va shuningdek boshqa hududlarda ta'sir doirasiga tushirish bilan harakatda edi. AQSh Lotin Amerikasida hukmron bo'lib olish uchun kurashib, riyokorlik bilan hamma Amerika mamlakatlarining manfaatlari bitta degan g'oyani targ'ib qilib keldi. 1889-yilda Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat departamenti tashabbusi bilan Washingtonda birinchi Pan-Amerika konferensiyasi tashkillashtirildi. Birinchi Pan-Amerika konferensiyasini tashkillashtirishdan maqsad aniq natija, ya'ni Amerika Respublikalari seyzi assotsiatsiyasini tuzishdan iborat edi. AQShning G'arbiy yarim shardagi mamlakatlar ustidan tanho hukmronlik qilishga qaratilgan Pan-Amerika siyosati shu tariqa vujudga keldi. Monroe doktrinasiga tayanib, ko'p o'tmay Samoa orollarini bosib oldi. Uning maqsadi aniq edi. Ya'ni o'zidan kuchsiz bo'lgan atrofidagi hududlarni bosib olishga ko'z tikayotgan edi. Albatta, Amerika Qo'shma Shtatlarining chegaradosh davlatlari nisbatan zaifroq edi. Bunga misol sifatida biz o'tgan darsimizda ichki siyosat mavzusini ko'rib chiqqan edik. O'sha siyosat mavzusini ko'rganimizda ham bevosita Meksikaning nisbatan kuchsizligi yoki Shimoliy Amerika mamlakatlaridan tashqari nisbatan Janubiy Amerika mamlakatlari kamroq taraqqiy etganligi va AQShning Lotin Amerika ko'z tikishiga sabab bo'ldi. 1898-yilda Tinch okeanining markazida Osiyoga olib boradigan strategik jihatdan muhim bo'lgan dengiz yo'llari kesishgan joy Gavayi orollari bosib olindi. Bugungi kunda Gavayi orollari sizga juda yaxshi tanish. Amerika Qo'shma Shtatlarining so'lim go'shalari. Demak, bu hududni bosib olish sanasi 19-asr so'ngiga to'g'ri keladi. 19-asr oxirida Amerika Qo'shma Shtatlari nihoyatda qudratli davlatga aylandi. Amerika Qo'shma Shtatlari Ispaniyaga qarashli bo'lgan hudud Kuba oroliga
hukmron doiralarini havasini keltira boshladi. Ya'ni Kuba oroliga qiziqa boshladi va Kuba orolini sotib olish maqsadida Ispaniyaga xat yuboradi. Lekin bu xatga, ya'ni sotib olishni talab qilgan taklifiga Ispaniya hukumatı rozi bo'lmaydi. Buning oqibatida o'z fuqarolarining manfaatlarini himoya qilish bahonasida 1898-yilda Kuba sohillariga o'z harbiy kemasini yuboradi. Va mana shu kema Gavana hududida, ya'ni Kuba poytaxti atrofida suzib yurgan vaqtida bexosdan noma'lum sabablarga ko'ra portlab ketadi va tayyor bahona yuzaga keladi. Ya'ni bu kemani Ispaniya hukumati tarafdorlari portlatdi degan ayb bilan bevosita Ispaniya zulmiga qarshi Kubada hujumga o'ta boshlaydi. Bu dunyoni qayta bo'lib olish yo'lidagi birinchi urush edi. 3 oy davom etgan urushda Ispaniya yengiladi va oxir-oqibat 1898-yilda 10-dekabr sanasida Parij shahrida AQSh va Ispaniya o'rtasida tinchlik shartnomasi imzolanadi. Bu shartnomaga muvofiq AQSh Puerto-Riko va Guam orollariga va Ispaniyaga $20 million to'lab Filippinga ham ega bo'lib oladi. Aslida yutqazgan davlat albatta yutgan davlatga tovon, ya'ni kontributsiya to'lab berish kerak edi. Lekin teskarisi, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari yutgan, g'alaba qilganishiga qaramasdan Kuba turgan Ispaniya hukumatiga, ya'ni $20 million to'lab beradi va buning hisobiga Osiyo hududidagi Filippin davlatini ham qo'lga kiritadi. Aziz o'quvchilar, siz 8-sinf jahon tarixidan yaxshi tanishsiz. Filippin davlati ham bevosita Ispaniya hukumatining mulki hisoblanar edi. Demak, 1898-yildan kelib bu davlat AQSh hukmron doiralari qo'liga o'ta boshladi. 98-yilda Kuba nomigagina mustaqillikka erishdi. Amalda bu davlat Amerika Qo'shma Shtatlariga mustamlaka bo'lib qoldi. Panama kanali masalasiga to'xtalamiz sizlar bilan. AQSh Karib dengizi havzasida ham tajovuzkor siyosat olib boradi. 1903-yilda Kubaga majburan shartnoma qabul qildiradi. Unga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlarining ruxsatisiz bironta davlat bilan ittifoq tuzish yoki bo'lmasa o'zining ichki siyosatiga biror o'zgarish kiritish huquqidan mahrum etiladi. Demak, Kuba mana shunday shartlar asosida shartnoma tuzishga majbur etiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'shni davlat bo'lmish Meksikaga kiritgan kapitali 1911-yilga kelib $1,5 milliard yetadi. Asosiy ishlab chiqarishning deyarli 70% Amerika Qo'shma Shtatlar monopolistlari qo'liga o'tib ketib qoladi. AQSh, Gvatemala, Kosta-Rika va Nikaraguaga asoratli shartlar asosida qarz bera boshlaydi. Bu qarzlarni berish vaqtida qo'yilgan shartlar Amerika Qo'shma Shtatlarining bu mamlakatlar ichki ishlariga aralashuviga imkon beradi. Shuningdek, Amerika Qo'shma Shtatlari Tinch va Atlantika okeanlarini birlashtiruvchi kanal qurish masalasida ham alohida ahamiyat bera boshlaydi. Chunki agar Atlantika va Tinch okeanni birlashtiradigan kanal qurishni uddasidan chiqa bilsa, bevosita o'zlarining asosiy hududlaridan biri, ya'ni egallab olgan hududlaridan biri bo'lmish Filippin davlatiga to'g'ridan-to'g'ri chiqish eshiklari ochilar edi. Mana shu maqsadda Fransiyadan Panama kanalini qurayotgan va kasodga uchragan aksionerlik jamiyatining hamma aksiyalarini arzon garovga sotib olishga muvaffaq bo'ladi. Endilikda kanal qurish va undan foydalanish huquqi Amerikaning to'la ega bo'lishi uchun bevosita Kolumbiyaning senati qarshilik qila boshlaydi. Ya'ni aziz o'quvchilar, bir narsani to'g'ri tushunishingizni xohlayman. Ya'ni siz bilan biz o'tayotgan davrimizda Panama davlati tashkil topmagan. Ya'ni Panama davlati Kolumbiya davlati tarkibida bo'lgan. Va bunday sharoitda Amerika Qo'shma Shtatlar hukmron doiralari 1903-yil 3-noyabrda AQSh Panamada Kolumbiyaga qarshi isyon tashkil etadi va u yerda qo'g'irchoq hukumat tuzadi. Panama mustaqil respublika deb e'lon qiladi va mustaqilligini birinchilardan bo'lib Amerika Qo'shma Shtatlari tan oladi. Ya'ni, demak, Panama respublikasi Amerika Qo'shma Shtatlarining yarim qaram mulkiga aylanib qoladi. Shu bilan birgalikda bevosita
Kolumbiyadan mustaqil davlat sifatida ajrab chiqadi. Va bu joydagi Fransiya kiritgan kapitallar hammasi arzon garovga Amerika Qo'shma Shtatlar hukumatiga sotiladi. Demak, Panama kanali qurilishi jadallik bilan Amerika Qo'shma Shtatlar huquqiga o'ta boshlaydi. Panama hukumati Amerika Qo'shma Shtatlari bilan kanal qazish, temir yo'llar va Panama kanali bo'yida istehkomlar qurish uchun Amerikaga juda keng huquqlar bergan shartnomalar imzolaydi. Bu shartnomalarga muvofiq Panama 10 million dollar oladigan bo'ldi va yiliga 250 ming dollar renta olib turadigan bo'ldi. AQSh Panama kanalining qurilishiga e'tiborni kuchaytirdi va qurilish deyarli 10 yil davom etdi. 1914-yil, ya'ni Birinchi jahon urushi arafasida Panama kanali qurib bitkazildi va Tinch okeani va Atlantika okeanini bog'lab turuvchi Panama kanali bevosita Amerika Qo'shma Shtatlarining qo'liga o'tib qoldi va bevosita qurilishda ham bevosita o'zlari ishtirok etdi. Va bunday huquqlar Amerikaga Karib havzasida hukmronlik qilish uchun iqtisodiy, siyosiy jihatdan juda ham katta huquqlar berar edi. Pan-Amerika ittifoqi 1910-yilda Buenos Aires shahrida, ya'ni Argentina poytaxtida o'tkazilgan 4-Pan-Amerika konferensiyasida Amerika Respublikalari ittifoqi tashkiloti Pan-Amerika ittifoqi deb nomlanadi va AQSh manfaatlari uchun niqob vazifasini o'tab bera boshlaydi. 1912-yilda prezident Taft dollar diplomatiyasi siyosatini e'lon qiladi. Dollar diplomatiyasi amalda Latin Amerikaning kuchsiz, iqtisodiy jihatdan juda ham zaif mamlakatlarga yordam berish bahonasida aslida bu joyda juda katta huquqlarga ega bo'lib olish manfaati yotar edi. Yordam berish niqobi ostida sotib olish, davlat to'ntarishlari uyushtirish oddiy holga aylanib qoladi. Yo'g'on kaltak siyosati AQShni g'arbiy yarim sharning politsiyasiga aylantiradi. Ya'ni bu siyosat qanday vujudga kelgan edi? Bevosita dollar diplomatiyasi siyosati natijasida. Ya'ni bu siyosat aynan Latin Amerika mamlakatlariga nisbatan qo'llanilgan edi. Ya'ni Latin Amerika mamlakatlarida uzoq muddatli g'alayonlar ro'y beradigan bo'lsa, u joylarni tinchlikni saqlash maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlari o'z qo'shinlarini kiritar edi va g'arbiy yarim shardagi politsiya rolini o'tayotgan edi. Va bevosita hukumatning ichki ishlariga aralashish juda ham kuchayib ketdi. Va bu narsa Latin Amerika mamlakatlarini bevosita Amerika Qo'shma Shtatlariga qaram qilib qo'ya boshladi. Ochiq eshiklar, teng imkoniyatlar doktrinasi. 1899-yil Amerika Qo'shma Shtatlar davlat kotibi Hey Buyuk Britaniya, Germaniya, Rossiya, Yaponiya, Fransiya va Italiyaga ayni bir mazmundagi notani yuboradi. Unda tarixga ochiq eshiklar va teng imkoniyatlar nomi bilan kirgan doktrina o'z ifodasini topgan edi. Bu doktrinaga ko'ra AQSh Xitoydagi mavjud ta'sir doiralarini tan olardi. Ya'ni Xitoy bergan savdo imkoniyatlarini faqat g'arbiy Yevropa mamlakatlariga emas, balki Amerika Qo'shma Shtatlariga ham berish kerakligini va Amerika Qo'shma Shtatlari tovarlari bevosita Xitoy hududida erkin sotilish yo'l berishligini va hech qanday cheklovlarsiz Amerika Qo'shma Shtatlari tovarlari Xitoy hududiga kirib borishligini aytib o'tadi va buni talab qila boshlaydi. Oxir oqibat mana shu notaga ham yuborilgan notaga javob berib rozi bo'lishga majbur bo'lishadi va Xitoyda ham o'z o'rniga ega bo'la boshlaydi. Prezident Woodrow Wilson tashqi siyosatda o'zining yaqin o'tmisdoshlari qatori AQShning dunyodagi eng qudratli ta'sirga ega bo'lish uchun kurashadi. Chunonchi u bunday deb yozgan edi: yangi davr arafasida turibmiz. Bu davrda biz amerikaliklar dunyoni boshqarishimiz kerak. Albatta, Woodrow Wilsonning bu gaplari o'z tasdig'ini topdi. Birinchi jahon urushi arafasida Amerika Qo'shma Shtatlari o'z iqtisodiyotidan foydalana olib, bevosita Latin Amerika mamlakatlari, umuman Osiyo mamlakatlari va juda ko'plab yer joylashgan mamlakatlarga ta'sirini o'tkaza oldi va iqtisodiy jihatdan ularni qaram qilib qo'ydi. Bevosita iqtisodiy qaramlik oqibatida keyinchalik u davlatlar Amerika Qo'shma Shtatlariga siyosiy jihatdan ham qaramligi ortib bordi va Amerika Qo'shma Shtatlari Birinchi jahon urushi arafasida siyosiy, iqtisodiy jihatdan dunyoning eng qudratli, eng nufuzli davlatiga aylanib ulgurgan edi.
Aziz o'quvchilar, mavzu bilan tanishib olgan bo'lsalaringiz, mavzu bo'yicha beriladigan savollarni, topshiriqlarni daftaringizga qayd qilib oling. Birinchi savolni o'qiyman. Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi siyosati mohiyatini izohlab bering. Ikkinchi savol. Yo'g'on kaltak, dollar diplomatiyasi, Monro doktrinasi iboralarining mazmunini tushuntirib bering. Uchinchi savol. Panama kanali qurilishi qay tariqa amalga oshirildi? Va nihoyat to'rtinchi savol. Ochiq eshiklar va teng imkoniyatlar mazmuni haqida nimalarni bilib oldingiz? Aziz o'quvchilar, savollarni daftaringizga qayd qilib olgan bo'lsangiz, kelgusi darsda sizlar bilan sog'-salomat uchrashguncha omon bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar. Hozir biz birgalikda Xan Akademiyasining onlayn video darslar olamiga yo'l olamiz. Qani ketdik. Va bugungi mavzuyimiz manfiy sonlar. Biz siz bilan juda ham qiziqarli xossani ifodalab oldik. Tiga 6 ta gulni joylashtiring. 1. Yerga mana bu trayektoriya bo'ylab tushadi. Ana endi tangens tetani topish ish emas. Demak, yozib olamiz.